Assalomu alaykum, aziz obunachilarim, Tojikiston Vinograd obunachilari. Barchalaringizga alangalik salom. Syomka jarayonlarida ko'rinmay qolyapman. Chunki syomkani o'zim qilyapman, chunki kamerachi yo'q. Videolarimni ko'rib borishlaringiz mumkin. Barchaga tarqatishingiz mumkin. Assalomu alaykum hamdiyoroni aziz. Kanali man obunachi, man худамро нишон додам, ки бисёртар съёмка мекунам. Дар съёмка худам баромада наметавонам, барое ки камерачи нест. Ҳамон сабаб кардам. Видеои мана тамошо кунед, ба худатон фоиданок видеои ролико биромосод. Бо як навгарӣ, касе ки 500та подписчик ҷамъбаст кунад, якта рӯбираман ниҳолиш тӯҳфа, дута, якта не, дута тӯҳфа мекунам. Ким ки аз yurtdoshlar, obunachilar, kimki подписчик qilsa, 500ta obunachi подписчик yig'sa, obunachi ko'paytirib подписчик yig'sa, bitta emas, ikkita ko'chat подарка qilinadi. Rubbiraman, dunyodagi eng qimmat uzumdan подарка qilinadi. Videolarimni ko'rib borishingiz, sizlarga foydali videolar qo'yilib borilmoqda. Sizlar shu video roliklar orqali o'rganishlaringiz mumkin. Ko'chatlar bo'lsa ishonchli ko'chatlar, chunki aksariyat odamlar ko'chat tayyorlab, misol sotyapti, oladigan odamlar aldanib qolyapti. Boshqa bir navlar bo'lib chiqyapti, aytgan navi chiqmayapti. Keyin bozorda ham xuddi shu vaziyatlar kutilyapti. Necha yillardan beri olma ko'chatlari, shaftoli va gilos nimalarida navlar yo'q bozorda, chunki bozorda ko'chatlari talabga javob bermaydi. O'shaning uchun uzum ko'chatlarini yechimini topganimga где-то 3 yildan oshdi. Xudo xohlasa, mevali ko'chatlarni ham niyatim bor, olib kirishga va sizlarga sortini aniq qilib yetkazib berishga. Salomat bo'linglar, tashakkur.